Bugun yurtimizning qay bir go'shasiga bormang, ulkan bunyodkorlik, obodlikka ko'zingiz tushadi. Bir muddat avval yo'lingiz tushgan manzilda sal keyinroq butunlay yangicha manzarani ko'rib, ham hayratingiz, ham zavqingiz oshadi. Poytaxtimizning Sergeli tumani ham mana shunday yaratuvchanlik, katta hajmdagi bunyodkorlik qurshovida. Bamisol ipga terilgan marjon kabi qad ko'tarayotgan mana bu imoratlar shaharsozlikning yangi namunalari. Davlatimiz rahbari boshlab bergan ezgu tashabbus asosida barpo etilayotgan yangidan yangi aholi massivlari negizida hududlar qiyofasi tanib bo'lmas darajada o'zgarmoqda. Qulay infratuzilma shakllantirilmoqda. Biroq zamon shiddatiga hamohang qadam tashlash zaruratini hali chuqurroq anglab yetmagan ayrim mutasaddilarning beparvoligi yoxud ishga bo'lgan munosabati joylarda qator muammolarni keltirib chiqarmoqda. Misol uchun yangi maskanlarda aholiga xizmat ko'rsatuvchi jamoat transportlari ishini tashkil etishda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar odamlarning haqli e'tirozlariga sabab bo'layotir. Biz esa mazkur holatni chuqurroq o'rganish maqsadida tumanning yangi turar joy massivlari tomon yo'l oldik. Ayni paytda hudud aholisiga Toshshahar trans aksiyadorlik jamiyatining 4-chi hamda 12-chi avtobus saroyiga qarashli yo'lovchi transportlari xizmat ko'rsatadi. Dastlab avtoshoh bekat sari oshqayotgan yo'lovchilar oqimining ko'pligi e'tiborimizni tortdi. Chindan ham hali u, hali bu tomondan kelayotganlarning keti uzilmasdi. Bosh bekatgacha bo'lgan oraliq masofa esa anchayin uzoq. Yangi qurilgan uylarni orqasidan yangi yo'nalishlar qo'yilsa-da va o'zgarish mahallasiga to'g'ri kesib chiqadigan yo'nalishlar qo'yilsa ma'qulroq bo'lar edi. Chunki o'sha tomon Sergeli 5 o'sha burchagi, yangi 5A massivi va 6A massivi hozirgi kunda 3 massiv hammasi bu yo'nalishgacha yayov chiqishga majbur yoki bitta yoki ikkitagina avtobusni ancha vaqt kutib qolishi. Shuning uchun bu yo'nalishlarni hisobini olib va hozir turgan joyimizdagi yangi tushgan yo'lni hisobga olgan holda shu yo'llarni kesishmalarini to'g'ri hisobga olib balki shoh bekatlarni o'zgartirish kerakmi? Hozir shahar markaziga boraman. Masalan, uyimdan Sergeli 5 dan Janubiy vokzalgacha yarim soat yo'qotsam, Janubiy vokzaldan u yoqqa ancha yo'liga yarim soat ham kam yo'qotaman. Ya'ni shu joyda o'zida ko'p yo'qotganim yayov mashitgacha kelaman 1-2 astronomka va plus yana bu yerda kutib qolaman. Shuni hisobiga ko'proq yo'qotaman. Biroq bu masalaning bir jihati. Aholini qiynayotgan asosiy muammo hududda yo'nalishlar sonining va ularda harakatlanayotgan avtobuslarning yetishmasligida ekan. Bu transportlarning tezligi ham yo'lovchilarning asabini biroz toliqtirgani ko'rinib turibdi. Men o'g'lim uyiga haftada 2 marta kelib turaman, xabar olib turaman nevaralarimdan. Yo'nalish juda sustdi. 1 marta 32 ni Toshkent shahar yo'lovchi translariga shikoyat ariza bilan murojaat qilgan edim. Menga xat keldi qaytib unaqa bo'lmaydi deb, lekin mana ahvol. Ketma-ket 4-tasi turadi. Yurish kerakmi? Bular ham vaqtida yurish kerak. Odamlar mana issiq kunda o'tiradi ichida. 38 ham shu, borgan bitta stanovkada 3 minut, 5 minut turadi. Gapirsang yoqmaydi endi. Yo'nalishlarni ko'paytirish kerak. Odamlar ko'p, hamma yukini, ro'zg'orini qilib olib ketadi. Oson emas-da. Ertalab vaqtli ishga ketadi, soat 9 da boshlanadi ishiga, 6:30 chiqib ketish kerak. Yunusobodga qatnab ishlayapman. 38-chi avtobusda qatnaymiz. 4 soat yo'lga ketyapti. Biz esa vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida mutasaddilarga yuzlanamiz. Bugungi kunda Sergeli tumanida Toshshahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi 2 yirik avtobus saroyi joylashgan. Bular o'sha 12-chi avtobus saroyi masalalar cheklangan jamiyati hamda 4-chi avtobus saroyi masalalar cheklangan jamiyati. Bularda jami demak 29 ta yo'nalish bor. Bularni qariyb hammasi Sergeli tumanidan harakat jadvalini boshlaydi va poytaxtimizni turli manzillarga yo'lovchilarni yetkazib qo'yadi. Bir kunda demak bular tomonidan qariyb 60 mingdan ortiq yo'lovchi tashiladi. Tahlillarga e'tiboringizni qaratsak, davlatimiz rahbarining 2017-2020 yillarda shaharlarda arzon ko'p qavatli uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida 2017 yilda Toshkent shahrida 4088 ta xonadondan iborat 102 ta ko'p qavatli turar joy binosi, o'tgan yili 6216 ta xonadondan iborat 158 ta arzon uy-joy barpo etilgan bo'lsa, joriy yilda belgilangan dastur asosida 170 ta zamonaviy ko'p qavatli turar joylar qurilmoqda. Natijada bu yerda yashovchilarning soni qariyb 40 ming nafarga ortdi. Bu esa tabiiyki shuncha aholi uchun qulay shart-sharoit, zarur infratuzilmaga ehtiyoj bor degani. Endi bevosita agar yangi aholi
liftlardan ochilgan yangi yo'nalishlarga keladigan bo'lsak, yaqinda o'sha yilni boshida o'sha aholi talabidan kelib chiqqan holda yangi Sergeli mavzesi va Olmazor metro bekatiga 133-chi yangi yo'nalish qo'yildi. Lekin yana bitta narsani aytish kerak. Bu yo'nalishda hozirgi kunda o'sha aholi oqimi kamligi sababli harakat jadvali kamaytirildi. Lekin yana bitta narsa turibdi bu yerda, ochiq aytish kerak. O'sha aholi hali to'liq balki ko'chib kelmagandir, balki yana boshqa sabablar bordir. O'sha aholi kamligi sababli avtobuslar to'la o'zini qoplamayotganligi sababli bu yo'nalishimiz ham hozirgi kunda so'roq ostida qolyapti. Biz esa aholi fikrlarini o'rganish uchun yangi massivlardan biriga yo'l oldik. Ochig'i ko'zlangan manzilga yaqinlashganimiz sari ko'p qavatli turar joylar sahnani bezab turgan mana bu turna qator avtoulovlarni ko'rib, yangi xonadon egalarining jamoat transportiga zarurati bormikin degan xayolga ham bordik. Lekin besh qo'l baravar emas deganlaridek, chindan ham aksariyat aholining yo'l bilan bog'liq qiyinchiliklarga duch kelayotganiga guvoh bo'ldik. Bitta avtobus ba'zida kutib qolamiz. Yana bitta avtobus qo'yilgan edi, hozir endi to'xtatildimi, ko'rinmay qoldi. Bu tomondan chiqish endi juda ancha. 1-2 kilometr piyoda yurib borish kerak. Bu 32 yaxshi, har qalay endi. Lekin juda ham sabrahim kechoz 1 soatdan ko'p yuramiz tonga. Kezi kelganda tuman hududida yuzaga kelayotgan tirbandlikni bartaraf etish borasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan ham qiziqdik. Bugungi kunda o'sha Tosh shahar transport tizimidagi avtobuslarning qariyb 75% o'z umrini o'tab bo'lgan, ya'ni eskirgan. Mana shu Mercedes rusumli avtobuslarimiz bugungi kunda 10 yildan oshiq xizmat qilgan aksariyati. Bizlar jamiyatimizda avtobus sonini keskin oshirish imkoni bo'lmayapti. Shuning uchun o'sha mutasaddi tashkilotlar xususiy tashuvchilarni ham jalb qilsa, menimcha bu ishga yaxshi bo'ladi. Yo'nalishlar harakati bo'yicha o'rganishlarimizni Sergeli dehqon bozori bekatida davom ettiramiz. Bu tuman aholisini shaharning boshqa nuqtalariga eltuvchi asosiy bekatlardan biri. Soat ertalabki 7. Ko'rib turganingizdek, yo'lovchilarning oqimi tugamayapti. Kimdir ishga, kimdir o'qishga, yana kimdir bugunga mo'ljallagan yumushining boshini tutgancha ko'zlagan manzili sari oshiqyapti. Albatta, jamoat transportlari uzog'imizni yaqin qilish barobarida arzon va xavfsizligi bilan ham foydalanishga qulay. Shu sababli aholining ushbu xizmatga ehtiyoji hamisha yuqori. Yurtdoshlarimizning ish kunini mana shu alfozda boshlayotgani yoki manziliga tiqilinch, harakatlanish tugul nafas olishga imkonsiz tarzda yetib borayotgani achchiq bo'lsa-da haqiqat. To'g'rirog'i ko'rsatilayotgan transport xizmatlari sabab ular shunga majbur. Ochig'i shaharsozlikning noan'anaviy namunalari yo'l azobi degan qarashni allaqachon o'tmishda qoldirgani ko'pchilikka sir emas. Qo'yish kerak edi, mana ertalabdan beri turibman, to'xtamay o'tib ketdi. Ko'rib turibsizlar mana. To'xtaganiga chiqalmadim mana. Nima qilishim kerak? Odamlarni qarang, qanday tirband bo'lib o'tiribdi. Men o'sha shoferlarni ham tushiraman, bo'lmasa yana bitta avtobus qo'yish kerak. Ma'lumki, harakatdagi tarkibni zamonaviy, qulay avtobuslar va mikroavtobuslar bilan yangilash, yo'nalishlarni oqilona tashkil etish va kengaytirish, yo'lovchilar tashish xavfsizligi va chora tadbirlarini kuchaytirish, yo'nalishlar bo'yicha harakatlanish jadvallariga qat'iy rioya etilishini ta'minlash, ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifat darajasini oshirish kabi jihatlar tizimni rivojlantirishdagi asosiy ko'rsatkichlar etib belgilangan. Shunday bo'lsa ham, o'tgan 2 yil mobaynida negadir yangi yo'nalishlar qatnovi deyarli yo'lga qo'yilmagan. 6'dan çıkamız, biz yetiş şansız, o gün 7.5 yedik ya biz. Hazmı karasız, karasız 47 kelim, hep çıkıp o miydi? Belki köpettir iş geliyor, avtobüsün şu işe hiç uzgarışı yok. Köpettir bir uzun işe hiç kurmuyor bizi. Ben o zaman 8'i koyayım, ben bir yarım saatte geliyordu, çıkıp o miydi? Bu da hamamda gitken de gitme biz. 8 minutten 38. yönelik, 8. yönelik 8 minut. 132 yo'nalish ishsizlik bo'lgani uchun, kam kichkina bo'lgani uchun 7 minut qilib qo'yganmiz. Yo'nalish kichkinroq bo'lgani uchun. Bitta liniyamiz hozir 55 minut ketadi o'zi. Gap joylarda uchrayotgan kamchiliklarni o'rganish, muammolarga yechim topish haqida borar ekan, bunda rahbarlarning mas'uliyati eng muhim mezon bo'lib qolaveradi. Zero, o'rganishlardan maqsad ham xalqni o'ylantirayotgan muammolarga munosib yechim topish. Toki ostona xatlab manzilga otlangan har bir yo'lovchi yo'l zahmatini emas, safar zavqini totsin.